Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, начальник dan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. A unda balo bormi ko'chaga chiqib? O Peterga chiqasan, politsiya ushlab tiqib qo'yadi. A nima qilayman, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? A ota bobolarimiz shunaqaga o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir чётки bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyat shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? E? E, e. Oo. E? E, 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 e. Tur, sharmanda qilma. Tur, начальник kelyapti. Oy, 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 oy. E, ha, nima boshlandimi? Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman man. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий, ming bo'lsin. Qornim og'riyapti, doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku. Qanday tushuntirasan qornim og'riyapti deb? Qornim og'riganski deyman. Sanga ko'z tekkan o'tgan kun shaharga chiqqaningda. Bitta silayma o'tib ketadi. San bor, non olib ket. Xo'p, mana. Sumbul sochidan kirgan bo'lsang chiq, Kamon qojidan kirgan bo'lsang chiq, Alyonadan kirgan bo'lsang chiq. Qalay, bormi og'riq? Man yiqib kelay. Sog'aymadi-ku. San befarosat qora non olib kelibsan-da. Qanaqa non olib kelishim kerak? Oq tandirda yopilgan non olib kelish kerak, ma. Kecha ichmaylik dedim man senga. Начальник, tomog'im og'riyapti, doktorga borib kelay. San chala pala tug'ilmaganmisan, jonimga ham tegding-ku. Tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, мороженое ye. Sovuqqa. Sovuqni sovuq kesadi. Ota bobolarimiz shunaqa qilgan. Yaxshimisan, jo'ra? Мороженое yedimi bu? Ha, yedi. Nima bo'ldi? A tushundingizmi? Ovozi chiqmayapti. Ha, bu tamom bo'pti, doktorga olib bor, o'lib bo'lib qolmasin yana. Yur, men olib boraman. Yur. Yur, shunga ishonma, shunga yur. Вот. Здравствуйте. Здравствуйте. А, у него горло болит, нога болит, спина болит, oshqozon болит, зуб тоже болит. Можно доктор есть? Да, есть. Но o'zbekcha gapirsalar ham bo'ladi, agar И? ruschaga qiynalsanglar. Ya o'zbek, yo'q, tomog'im ochilib ketdi. O'zbek ekan. Sharoitchalari zo'r ekan больница chani. Man olib keldim-da sani. San zo'rsan-da. Ya, assalomu alaykum. Tavba qildim, tushimmi, o'ngimmi? Keling, nima bezovta qilyapti? Akajon, mana shu tishimdan tortib oyog'imni uchigacha og'riyapti-da. Ham stomatologiya, urologiya, ginekologiya, terapiya, kardiologiya, pediatriya bo'limlarimiz bor. Hamma dardingizga davo topamiz. Urologiyaga ham kerakda. Zo'r ekan, doktor. Hozir men stomatologman. Sizni oldin bitta tishlaringizni ko'ramiz, keyin esa boshqa bo'limlarga olib o'taman sizni. Qani, bitta oching qani. Ehe, nima bo'lgan bu og'iz bo'shlig'i? Nima qilyapsiz? Стройка qilyapsizmi? Nos qo'ygandim. Ha, hidi kelyapti, hidi. O'yla, yuvmadingmi tishingni? Qanday yuvay, tomog'im og'riyotgan. Yomon hidi chiqdi endi. Doktor baribir doktorda, otday bo'ldimi? O, menga qara. Ha. San doktorga bording-ku, doktoringdan so'rachi, gemorroyga nima qilsa bo'ladi? Ha, gemorroyga qalampir tiqsin degandi. Ha, bo'pti. Voy, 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 voy. Voy, Tarzan, nima qilding mana? Achyapti-ku. Yo, jini rostdan tiqibdi. Qoch. Bu yoqqa. Bu yoqqa.